Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Ushbu dasturimizda sizlarga tuzning kundalik hayotda kerak bo'ladigan 5 foydali xususiyatini aytib o'tmoqchimiz. Demak, 1. Tuz, po'choq va kimyo. Tuxumni qaynatishda suvga tuz solish buvilarimizdan qolgan usul bo'lib, uning to'g'riligini hozirgi zamon fani ham tasdiqlaydi. Tuzli eritma 1 litr suvga 1 osh qoshiq tuz. Tuxum po'chog'ini yorilishdan saqlaydi, yorilgan tuxumning esa oqib ketishiga yo'l qo'ymaydi. 2. Sevimli ichimlikning yangi ta'mi. Ko'pchilik qahvani shakar bilan ichadi, shinavandalar esa tuz bilan. Tuz qahvaga o'zgacha ta'm beradi. Ichimlikka tuz qo'shish suvni yumshatadi, taxirlikni yo'qotadi. Qahva donalarining haqiqiy mazasini va xushbo'y hidini ochishga yordam beradi. 3. Shisha idishlarga jilo berishning tejamli yo'li. Iliq suvga solingan tuz shishaga yaltiroqlik bag'ishlaydi. Idishlarni tuzli suv bilan yuving, sovuq suv bilan chayqang. 4. Yangi cho'yan tovani ishlatishga tayyorlash. Ishlab chiqaruvchilar yangi cho'yan tovani ishlatishdan oldin qizdirishni tavsiya qiladi. Cho'yan tovani qizdirishning eng oddiy va xavfsiz yo'li osh tuzi yordamida. Tovani idish yuvish vositasi bilan yuving va arting. Ichiga 1 cm qalinlikda tuz seping va 15-20 daqiqa davomida qizdiring. Keyin esa tuzni to'kib tashlang va tovani quruq latta bilan arting. 5. Nozik kiyimlardagi ter dog'lari. Kiyimdagi ter dog'larini doimiy ravishda tozalashga to'g'ri keladi. Buni qanday amalga oshirishni hamma ham bilmaydi. Ayniqsa dog'lar nozik kiyimlarda bo'lsa, bu muammo sizni shoshirib qo'yishi mumkin. Tuzli eritma bilan tozalashga urinib ko'ring. 1 stakan suvga 1 osh qoshiq tuz. Eritmani dog' ustiga suring va yarim soat shunday qo'ying. Keyin chayqang va quritishga qo'ying. Kanalimizni kuzatishda davom eting. Dasturlarimiz sizga ma'qul kelayotgan bo'lsa, like bosishni unutmang. Sizning fikringiz biz uchun qadrlidir. Bizga bo'lgan e'tiboringiz uchun rahmat.